keling yurakning chap qorinchasiga nazar tashlaymiz uning uh, bir ajoyib xususiyati bor shu haqda uh, biroz bo'lsa-da gaplashamiz demak mana bu yurakning chap qorinchasi uh, va to'liqroq bo'lish uchun tasvirimiz mana bu yerda uzuq uh, uzuq chiziqlar yordamida o'ng qorinchani ham tasvirlab olamiz va albatta bo'lmachalarni ham mana bu demak yurakning ikkala bo'lmachasi mana bu bo, uh, va belgilab olishimiz kerak demak bu chap qorincha uh, o'ng o'ng qorincha bu albatta va o'ng bo'lmacha va nihoyat chap bo'lmacha mana to'rt kamerani belgilab oldik nega bizning mana shu uh, yuragimiz doimiy ravishda xizmat ko'rsatsa ham bizga mana bu uning qorincha uh, devorlarida de, hech qanaqa bir uh, jarohat bo'lmaydi ya'ni yirtilish yoki yorilish degan holatlar unda kuzatilmaydi aslida biz bilamizki bu yerda mana bunday uh, yirtilish yoki yorilish bo'lsa undan qon otilib chiqib ketadi tanadan ya'ni qon yo'qotish holati ro'y berishi mumkin va bu juda judayam yomon asoratlar bilan yakunlanadi bilamizki eng qattiq material ham hattoki jinsi ham bir kun kelib yemirilib teshiladi va yirtilib ketadi va boshqasini olishimizga to'g'ri keladi to'g'rimi lekin yurakning mana shu qavati ya'ni yurakning qorincha devorlari bu holatga hech qachon duch kelmaydi lekin bilamizki yurakning vazifasi juda ham murakkab ya'ni ikkita davrdan iborat asosan yurakning vazifasi demak bu ıı, diastala davri ya'ni qonni haydab berish davrlari diastala davri va sistala davri sistala davri demak mana shu ikkala uh, davr doimiy ravishda almashinib turadi diastala davrida yurak kengayadi ya'ni mana yani, bu qorincha kengayib uning ichidagi hajm borgan sari ortadi ya'ni diastala davrining oxiriga kelib hajm uh, eng yuqori darajaga yetadi bu demak ekstremal holat desak ham bo'ladi ya'ni mana bu uh, devor qavati maksimal cho'ziladi va sia davrida ham xuddi shu holat faqat birozgina boshqacharoq ya'ni bunda endi faqat bosim bosim kuchi ortib boraveradi va sistelaning oxiriga borib bosim shu darajada ortadiki eng yuqori darajaga yetadi demak bu ikkala holat ham mana bu qorincha devori uchun stress holatdir stress holat deganda bu yuklamaning ortishi deb tushunsak ham bo'ladi ya'ni bu devorga tushayotgan kuch bosim yuklamaning ortish holatini stress deb tasavvur qilaylik demak mana shu stressni qanday yengishini ko'rib o'tamiz mana bu qorincha devori bu holatni albatta ikki yuz yil ikki yuz yil avval bir olim bir olim keling mana bu olimning suratini sizlarga ko'rsataman bu laplas demak yozib qo'yaylik laplas bu olim 200 yuz yil oldin o'zining shakllarini o'rganishga bag'ishlagan nazariyalari yordamida bizga bu javobni taqdim etgan keling birma bir ko'rib chiqamiz uning asosan shar sharlar ustida qilgan tajribasining natijasini ko'ramizdm demak mana bu yerda bir sharni tasvirlab olamiz mana xuddiki koptokka o'xshash demak mana bizning sharimiz uning ichi albatta bo'sh demak shar deb yozib olaylik bu shar demak shar Git... nega aynan sharni no oldik chunki uning ichi bo'sh holatda va a, mana bu yurakning chap qorinchasi ham xuddi shunday ko'rinishga egadir ya'ni ichi mana shu tariqa bo'sh va bu ikki holatni bir biriga solishtirsak bo'ladi endi keling şarne, mana shu sharni mana shu sharni ikkiga bo'lamiz ya'ni keling mana shu tariqa uni ichki yuzasini ya'ni ichki muhitini ko'rishga harakat qilamiz va bilamizki buning ichi bo'sh keling uni uh, ichini nimadir bilan to'ldiramiz demak mana bu chizig'imiz uning ichini to'lganligini ko'rsatadi va mana shu sharni keling mana bu yerda endi yuqoridan qaragan ko'rinishini yuqoridan unga qaraymiz mana a, va xuddi mana bu yurakni aks ettiradi ya'ni yurakning mana bu chap qorinchasini ham aks ettiradi bu surat va mana bu devor qismini keling tasvirlab qo'yamiz buning uchun biroz qalinroq qilib mana bu tariqa tasvirlaymiz demak bu mana shu chap qorincha uchun ham tegishli va mana bu shar uchun ham tegishli e'tibor bering mana bu ichki yuzasi ya'ni ichki qismi bu yer albatta qon bilan to'lishi mumkin yurakning chap qorinchasi uchun shar uchun esa biror bir narsa bilan to'lgan laplas fikriga qaytamiz Xo'p, laplas bu haqda nima degan birinchi galda mana shu devorga bo'layotgan stressni nimalar keltirib chiqarishi mumkin birinchi galda bu hajm degan demak mana hajm hajmni biz bilamizki v harfi bilan belgilaymiz demak hajm nimaga teng hajm to'rt taqsim uch pi va r uchga teng mana ko'rib turibsiz bu yerda hajm nimaga tengligini endi mana shu yerdan raqamlarni olib tashlaydigan bo'lsak masalan mana to'rt taqsim uchni va pi ni olib qo'yamiz va mana bu yerda radius qoldi radiusning kubi demak demak radiusning kubi va hajm A, bir biriga proporsionaldir demak mana bu belgini qo'yib qo'yamiz proporsional belgisi demak bu ikkalasi bir biriga proporsional bo'lsa mana bu uch raqamini yo'qotishimiz uchun keling mana bu hajmni ildiz ostiga olamiz va mana bu yerda kubni qo'yamiz va buni ham xuddi shunday ildiz ostiga olamiz va uch raqami demak endi bu yerda bemalol biz mana bularni qisqartirib yuborishimiz mumkin va bu yerda qoladi r ya'ni r ning o'zi va bu yerda esa v ya'ni hajm qoldi va mana bu proporsionallik belgisini qo'yamiz joyiga demak uh, r er bu radius degani demak uh, mana radius uh, mana bu uh, aylananing radiusi deb oladigan bo'lsak va albatta bu sharga ham tegishli demak mana radius mana shu devorning oxirigacha bo'lgan chiziq demak bu radius deyiladi r er harfini qo'yib qo'yamiz demak mana endi ikkinchi ikkinchi asosiy uh, fizik xususiyat bu nimadan iborat ya'ni mana bu devorga tushayotgan stress nima keltirib chiqaradi ikkinchi holatimiz bu bosim bosim albatta devorga stressni keltirib chiqarishi mumkin ya'ni hozir ko'rib o'tamiz ya'ni bosim p harfi bilan belgilanar edi um, biroz boshqa harfni yozib yubordik demak p harfi bilan belgilanadi va bosim bu yuzaga kuchning taqsimlanishi yoki ta'sir o'tkazishi mana bu tariqa e'tibor bering demak barcha yo'nalishlarda mana shu tariqa bosim ya'ni kuch ta'sir ko'rsatadi yuzaga demak bosimni ham bilib oldik bosim albatta mana bu devorga ta'sir ko'rsatyapti va uchinchi uchinchi holatimiz bu devorning mana bu devorning qalinligi chunki unga tushayotgan stress stress devorning qalinligiga ham bog'liqdir demak devor keling yozib o'tamiz devor qalinligi demak devor qalinligi bu, bu e, harfni albatta bizning e, alfabitdan topolmaysiz ya'ni W harfi demak mana shu harf bilan belgilashga qaror qildik va darvoqe mana bu yerda chalg'imasligimiz uchun e, bosim belgisini ham qo'yishimiz kerak va albatta mana bu yerda devor qalinligi mana bu tariqa o'lchanadi va bu yerda v harfi mana joylashdi demak devor qalinligi bosim va mana bu radius va hajmlardan iborat ha darvoqe mana yani, yani, yani bu yerda bir xatolik ketibdi ya'ni hajmni biz ildiz ostiga olmabmiz demak mana formulamiz endi to'g'ri bo'ldi va laplasga qaytamiz ya'ni laplas bir tenglama tenglama tuzgan ya'ni mana shu devorga tushayotgan stressni topish uchun keling mana bu yerga devor stressi deb qo'yamiz demak devor stressi nimadan iborat buning uchun dastavval bosimni olamiz ya'ni bosim ta'sir ko'rsatayotgan edi va bosimni oldik bosimni ko'paytiramiz bosimni ko'paytiramiz radiusga e'tibor bilan qarang radiusga va taqsim devorning qalinligini ikkiga ko'paytiramiz mana bu tariqa demak devor stressi mana shularga teng ekan Xo'p, devorning devor stressining birligi qanday qarab o'tamiz ya'ni radius bu uzunlik edi to'g'rimi uzunlik ya'ni mana bu devor qalinligi ham albatta u ham uzunlik uni ham yozib o'tamiz demak uzunlik bu birliklarni topib oldik bosim esa bosim bu a, kuch kuchni yuzaga bo'linishi ya'ni yuzaga e'tibor bering kuch va yuzaga demak bu yerdagi birliklarni endi qisqartirib yuborishimiz mumkin ya'ni uzunlik va uzunlikni qisqartirib yuborsak bu yerda faqatgina qoladi kuch va yuza kuch va yuza ki bizga mana bu yerda demak yuza deb qo'yamiz ya'ni yuza mana shu birlik demak devor stressiga ham tegishli ekan ki bosimning birligi kabi devor stressi ham xuddi shunday birlikka ega demak biz aytishimiz mumkinki bu bosim devor stressidir ya'ni mana bu tariqa xuddiki devorga mana shunday bosim kuchi taqsimlanishi mumkin deb o'ylashimiz mumkin lekin aslida bunday emas ya'ni mana bu belgini biz aslida mana bu yerga qo'yishimiz kerak e'tibor bering ya'ni devorning qalinligi ichiga mana bunday tortishish holatini demak devor stressi bu uh, tortish bosimidir ya'ni tortish bosimi yozib o'taylik tortish bosimi tortish bosimi albatta uh, mana bunday qo'shimoqichiga olib qo'yishimiz kerak demak tortish bosimi bu yerda qanday bosim berilyapti devorga e'tibor bering mana bu tariqa devor tortilyapti mana shu bu ham tortish kuchidir va bu yerda devorning uzilib ketish ehtimolligi ya'ni yirtilishi yorilishi tayindir agarda mana shu kuch ya'ni devor stressi ortib ketsa lekin mana shu holatni yurakda ko'radigan bo'lsak keling mana shu bir bo'lakchani olamiz ya'ni yurakning devori deb tasavvur qilamiz va mana shu kichik bir bo'lakchani mikroskop ostida uh, kuzatamiz bu yerda shunday bir ajoyib tuzilma borki bu yurakning kardio va ular mana bu tariqa shoxlana olishini aytgan edik avvalgi darslarimizda va bu uning asosiy xususiyatlaridan biri edi shuningdek bu kardio o'zaro bir biri bilan shu tariqa ajoyib bog'langanki bu bog'lanish boshqa hujayralar orasida ya'ni boshqa to'qimalarda uchramaydi demak mana bu tariqa biz davom ettirishimiz mumkin yana kardio va mana shu kardio o'zaro mana bu tariqa kesishadi endi bu yerda har bir kardio o'rtasida mana bunday e'tibor bilan qarashingizni so'rardim mana bunday nuqtalarni belgilab chiqyapman bu nuqtalar bu nuqtalar desmasomalardir ya'ni har ikki kardiomiasid o'rtasida mana shunday desmasoma bor bu desmasoma yurak mushak hujayralarini ya'ni aynan mushak hujayralarini bir biri bilan -bir mahkam ushlab turadi agarda yurak qisqarganda yoki kengayganda bu ikkala hujayra orasida tortilish yuzaga kelsa desmasoma yordamida ular bir joyga tutib turiladi ya'ni bir birini mahkam ushlab turadi bu o'z o'zidan mana bu devorga tushayotgan uh, tortish bosimini yengishga yordam beradi mana shu ajoyib xususiyat yordamida devor stressini osongina yengadi bizning chap qorincha darvoqe mana shu chap qorinchamiz yani mana shu chap qorinchamiz o'zining struktur birligi evaziga ya'ni mana shu kardio miyasitlarda joylashgan desmasomalar yordamida mana shu xususiyatga ega bo'lgan keling mana bu yerda desmasoma deb yozib qo'yamiz desmasoma bu ajoyib tuzilma hisoblanadi mana shu kardio miyasitlar uchun nihoyat biz mana bosim kuchini osongina yengdik endi lablas formulasiga qaytamiz ya'ni bu yerda biz nega faqatgina bosimni va r er, ya'ni radiusni oldik va albatta devor qalinligini oldik bu yerda hajm qayerga ketdi biz ko'rib turibmizki mana bu yerda formulani murakkabligini keltirib chiqarganligi uchun mana bu ildiz ostiga olingan hajm va bu proporsionaldir mana bu a, radiusga shuning uchun bu yerda faqatgina r er, olindi faqatgina r er, olindi va bosim bosim olindi e'tibor bergan bo'lsangiz mana bu yerda hajm ildiz ostiga olingan va u murakkablik tug'dirar edi bu ajoyib birinchi holat ya'ni faqatgina erning o'zi bosim va devor qalinligi yordamida biz devor stressini baholay oldik yana bir ajoyib ikkinchi holat bor ya'ni devorning qalinligi like ortgani sari unga tushayotgan stress ham kamayib boraveradi ya'ni bu degani bu yerda mana bu kardio meslarning soni ortadi va ularning bir birbir, biri bilan chambarchas bog'liqligi ya'ni bog'lanishi mustahkam tutib turishi ham o'z o'zidan kuchayib boraveradi bu degani devor stressi borgan sari pasayib boraveradi